Assalomu alaykum. Dunyoda bolajonlarni yaxshi ko'rmaydigan, ularning quvonchi va erkaliklardan zavqlanmaydigan inson bo'lmasa kerak. Shu bois kichkintoylarning har qanday talabini so'zsiz bajarishga harakat qilamiz. Ammo gohida bu mehribonchilik bizga qimmatga tushadi. Sababi biz xarid qilayotgan shirinliklar ba'zida ularning sog'liqlariga salbiy ta'sir etadi. Masalan, shokoladlarni olaylik. Ularni me'yoridan ortiq iste'mol qilish bola tug'ul kattalar organizmi uchun ham zararlidir. Boz ustiga agar bu mahsulot sifatsiz bo'lsa, hayot uchun xavf tug'dirishi mumkin. Shu o'rinda savol tug'iladi. Umuman olganda, shahrimiz savdo markazlarida sotilayotgan shokoladlar qanchalar sifatli? Ko'rsatuvimizning bu galgi sonida shokoladlarning sifatini nazoratdan o'tkazamiz. Shokoladlar hayotimizga 3000 yil muqaddam kirib kelgan. Shu davr mobaynida ishlab chiqarish jarayonlari takomillashib, sifati va mazasi ham turlicha. Bugungi kunda yurtimiz tadbirkorlari tomonidan har xil nomdagi shokoladlar ishlab chiqarilmoqda. Sutli, yong'oqli shokoladlar shular jumlasidandir. E'tiborlisi, ularning tashqi ko'rinishini o'zi yo'q, har qanday kishi ishtahasini ochib yuboradi. Shokoladni biz deyarli har kuni iste'mol qilamiz. Nafaqat yosh bolajonlar, balki kattalar ham sevib iste'mol qilishadi. Bu bejiz emas, chunki shokolad iste'mol qilgandan keyin inson kayfiyati ko'tariladi. Tarkibida serotonin va endorfin gormonlari bor. U bizni kayfiyatimizni ko'taradi. Olimlarning tekshiruviga ham qaraganda, turlari bor. Bilasiz, shokoladlarni achchiq, sutli hamda oq shokolad. Demak, ko'proq foydalisi achchiq qora shokolad foydali ekanligi aniqlangan. Kuniga umuman bir sutka me'yori bu 100 gramni tashkil etadi. Homilador ayollarimiz juda ham ko'p so'rashadi, qon bosimi ko'tarishga yordam beradimi? Juda ham to'g'ri, chunki tarkibida kofein moddasi bor, shuning uchun qon bosimi u darajada yuqori ko'tarilmaydi, nisbatan oz bo'lsa-da ko'tarishga yordam beradi. Kofe, qahva va shokolad ham qon bosimini oz miqdorda ko'tarilishiga yordam beradi va inson o'zini tetik, bardam, baquvvat his etadi. Agar inson tana vazni ortiqcha bo'lsa, kam harakat bo'ladigan bo'lsa, ko'p shokolad iste'mol qiladigan bo'lsa, albatta tana vaznining ortishiga, buning natijasida qon bosimining ko'tarilishiga olib kelishi mumkin. Endi birinchi o'rinda e'tibor berishimiz kerak. Allergik kasalliklar bor bemorlar yoki insonlar shokoladni iste'mol qilishganda o'zlarining allergik holatlarini inobatga olgan holda iste'mol qilishlari kerak. Demak, qon bosimining oshishiga, vaznining ortishiga, allergik kasalliklarning xurujiga olib kelishi mumkin. Shuningdek, bizga e'tibor berishimiz kerak, tishlarimizning holatiga ham iste'molni me'yordan ortiq iste'mol qilish zarar ta'sirini ko'rsatadi. Kimgadir chet mamlakatlardan keltirilgan shokoladlar ma'qul bo'lsa, ba'zilar ko'proq o'zimizda ishlab chiqarilayotgan shokoladlarni xush ko'rishadi. Hozir ko'rsatuvimiz an'anasiga ko'ra mavzuga xolis yondashish va iste'molchilarning huquqiy manfaatlarini himoya qilish maqsadida maxsus ishchi guruh bilan birgalikda shokoladlar xarid qilinadi. Biz bu safar Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanidagi savdo markazlarining biriga tashrif buyurdik. Jarayonga siz ham guvoh bo'ling. O'zingiz guvohi bo'lib turibsiz, mutaxassislar tayyor va ular muhokama qilishyapti. Ko'rib turibmiz, shokolad mahsulotlari juda ham yaxshi. Savdo belgisi Roshan shokolad mahsulotimiz Green Line Trend MCG'ga tegishli. Ushbu mahsulotimiz yaroqlilik muddati va ishlab chiqarilgan sanalari chop etilgan. O'zbek va rus, qozoq tillarida ma'lumotlar berilgan. Ushbu mahsulotimiz og'irligi 80 gram tashkil qiladi va qadoqlangan joylari hammasi joyida. Nestle mahsulotimiz ushbu Nestle mahsulotimiz Rossiya Federatsiyasiga ishlab chiqarilgan mahsulotimiz. Nestle Food MCG'ga tegishli. Ushbu mahsulotimizni ham yaroqlilik muddati ishlab chiqarilgan sanalari chop etilgan. O'zbek va rus, qozoq tillarida ma'lumotlar berilgan. Bu mahsulotimiz 82 gram deb belgilangan va qadoqlanganlar joylari hammasi joyida.
Endi bu mahsulotlarimiz asosan sifatini aniqlash uchun albatta laboratoriya tekshiruvidan o'tkazish kerak. Laboratoriya tekshiruvlarimiz bakteriologiya hamda kimyoviy tekshirishlar amalga oshiriladi. O'sha mahsulotimizning sifatli, sifatsizligini laboratoriya tahlil natijalaridan keyin aniq aytishimiz mumkin bo'ladi. Savdo belgisi kraferis yaroqlik muddati ko'rsatilgan, saqlash sharoiti ko'rsatilgan, saqlash muddati ko'rsatilgan, yaroqlik muddati, ishlab chiqarilgan sanasi ko'rsatilgan, og'irligi, vazni ko'rsatilgan, o'zbek va rus tillarida chop etilgan, qadoqlangan joylari hammasi joyida. Demak, mutaxassislar xorij va o'zimizda ishlab chiqarilayotgan plitka shokoladlarni xarid qilishdi. Xariddan so'ng mazkur mahsulotlar shu kunning o'zidayoq laboratoriyaga yuborildi. Natijalar bilan birozdan so'ng tanishamiz. Hozir esa yana bir muhim jihatga e'tiborimizni qaratamiz, ya'ni mahsulotlarning qadog'iga. Ushbu mahsulotlarni o'rganib chiqqanimizda O'zbekiston Respublikasida amaldagi texnik reglamentda talablari bo'yicha mana masalan Crafers mahsulotini olsak, O'zbekiston Respublikasida ishlab chiqarilgan asosiy yorliqiga e'tibor beramiz. Yorliqi davlat tilida to'liq yoritilgan, o'zbek tilida davlat tilida yoritilgan to'liq ma'lumotlar ega. Mana bu Rossiya davlatida ishlab chiqarilgan Nestle shokoladimiz ham amaldagi me'yoriy hujjat bo'yicha to'liq yorliqlangan o'zbek tilida mahsulot shokoladning nomi, uning yog'li miqdori va hokazo shunga o'xshagan talablari to'liq ko'rsatib o'tilgan, talablari to'liq yoritib o'tilgan. Mana bu Ukraina davlatida ishlab chiqarilgan shokoladimiz ham mana bu stiker tarzida yorliq yopishtirilgan, o'zi bo'lmagan, keyin stiker tarzida yopishtirilgan. Bu ham amaldagi reglamentimiz talablari bo'yicha to'liq talabga javob beradi. 2017-yilda kuchga kiritilgan 490-sonli reglamentimiz bor. Oziq-ovqat mahsulotini tamg'alash yuzasidan uning xavfsizligi to'g'risidagi umumiy reglament, mana bu Crafers shokoladi, Nestle shokoladlari, mana Roshan shokoladi shu reglament talablari bo'yicha talabga javob beradi. Demak, xarid qilayotganingizda albatta mana shu yorliqdagi ma'lumotlarga e'tibor berishingiz kerak. Bunda shokolad mahsulotining saqlanish muddati, uning tarkibi, shuningdek saqlanish sharoiti ko'rsatilgan bo'ladi. Albatta, iloji boricha saqlanish muddati yaqinda ishlab chiqarilgan mahsulotlarni xarid qilishingiz va uning tarkibiga ham e'tiboringizni qaratishingiz kerak. Qandli diabetdan aziyat chekayotgan insonlarga shokolad mahsulotlari taqiqlanadi. Lekin ular uchun ham maxsus ishlab chiqarilgan shokolad mahsulotlari bor. Shuni inobatga olgan holda ular o'z me'yorlarini bilgan holda iste'mol qilishlari kerak. Shuningdek, sifatiga nazorat qiladigan bo'lsak, demak, saqlanish sharoitiga ham e'tibor berish kerak, ya'ni haroratiga. Demak, agar olingan shokolad mahsuloti o'zi sifatli bo'ladigan bo'lsa, usti yaltiroq bo'ladi shokolad mahsulotlarini. Sifatli shokolad mahsulotlari uni chaynash shart emas, u og'zingizda erib ketadi. Shuningdek, shokolad mahsulotlari usti xiralashgan, oqroq atsenik beradigan bo'lsa, bu uni erib, keyin xolodilnikda saqlangandan ham dalolat beradi. Demak, mana mana shu ma'lumotlarni inobatga olishingiz so'raladi.
Shokoladlar bolajonlarning jonu dili. Ko'pincha tajang va ko'p yig'laydigan injiq bolalarni yosh onalar shokolad bilan tinchlantirishadi. Keling bu borada shifokor tavsiyasiga quloq tutsak. Agar haqiqiy shokolad bo'ladigan bo'lsa, unda kakao miqdori ko'p bo'ladi. Kakao miqdorining ko'p bo'lishi shokoladning mazasini achchiqligiga olib keladi. Abovalarimiz bilamizki, shirinliklarni yaxshi ko'rishadi. Demek sütli yoki oq shokoladlarni iste'mol qilish bolalar uchun huzurli bo'ladi. Lekin ishtahani pasayishiga olib keladi. Oziqaviy qimmati bo'yicha bolalarning o'sib rivojlanishiga, aqliy va jismoniy o'sib rivojlanishi uchun har doim ham ko'p miqdorda iste'mol qilish tavsiya etilmaydi. Shuning uchun hafta davomida 2-3 martadan 20 grammgacha berish tavsiya etiladi. Shokolad va shokolad mahsulotlari quyidagi hollarda man etiladi. Birinchidan, qandli diabetdan aziyat chekayotganlar. Shokolad mahsulotlariga allergiyasi bo'lgan insonlar. Tana vazni ortiqchaligidan aziyat chekayotganlar. Ba'zi bir oshqozon ichak yoki jigar tizimida kasali bor bemorlar shokoladni iste'molini cheklashlari kerak. Chunki bular kasallikning zo'rayishiga bemorning ahvolini og'irlashishiga, keyinchalik yomon natijalarni kuzatilishiga olib kelishi mumkin. Yuqorida aytib o'tilganidek, shokoladlarning foydali jihatlari ko'p. Albatta, u sifatli bo'lsa. Ba'zan e'tiborsizligimiz natijasida sifatsiz mahsulot xarid qilganimizni ham bilmay qolamiz. Shu o'rinda savol tug'iladi. Uy sharoitida biz shokoladlarni sifatli yoki sifatsiz ekanligini qanday ajratib olsak bo'ladi? Shokolad mahsulotlarini bozor rastalariga tushganda, shokolad mahsulotlarini olayotganda birinchi o'rinda buning qadog'iga ahamiyat berishimiz kerak. Qanaqa holatda qadoqlangan, germetik berkitilganligi ahamiyat berishimiz kerak. Uy sharoitida tekshirishda, demak, birinchi o'rinda qadoqqa ahamiyat berib olamiz. Keyin organoleptik baho berish kerak. Uy sharoitida organoleptik baho berishda shokolad mahsulotlarini ochib ko'rganda uni organoleptikasi, ya'ni ta'mi, rangi, hidi, tashqi ko'rinishi, konsistensiyasiga ahamiyat berish kerak. Asosan shokolad mahsulotlari tayyorlanishiga qarab sutli, nachinkali, ya'ni o'sha mevalar yoki boshqa nachinka holatlarda keyin achchiq shokolad bor, oq shokolad bor. Bularda asosan tayyorlanishda shokoladda asosiy xomashyo bo'lib kakao, sut, shakar va boshqa qo'shimcha xomashyolar qo'llaniladi. Asosan bu tarkibidagi quruq modda miqdori va kakaoni miqdoriga qarab keng baholanadi. Achchiq shokoladlar tarkibidagi kakao va kakao moyi 50-58% gacha bo'lishi kerak. Sutli shokoladlarda esa bu kakao miqdori 25% gacha talab qilinadi. Sut mahsulotlari esa 14% gacha, sut 14% gacha, yog'ligi 2.5% bo'lishi kerak. Agar quruq sutdan foydalanadigan bo'lsa, sut yog'li holatda qaymoq mahsulotlari qo'shiladi. Bizga hozir 3 ta namuna taqdim etilgan. Birinchisi Crafers brendi asosida ishlab chiqarilgan sutli shokolad, bu o'zimizning tadbirkorlar ishlab chiqarmoqda. Ikkinchisi ham Nestle brendi ostida ishlab chiqarilgan sutli shokolad, bu chet elniki. Keyingisi esa Roshen brendi ostida qora shokolad, bu ham chetdi mahsulot hisoblanadi. Xo'p, bularda birinchi o'rinda ochib ko'rganimizda ustki va sirtqi, ya'ni tag qismlari silliq bo'lishi kerak. Har xil g'adir budur qismlari bo'lmasligi kerak va o'sha shokolad kakao qismi quyilgan qismi bir tekis yoyilgan, bironta ochiq joyi, ya'ni teshikchalar, g'adir budur joylar bo'lmasligi kerak. Ustki qismiga esa ruxsat beriladi har xil shakllar berish, o'zini brendida yoki boshqa qismlar shakllar berish ruxsat beriladi, lekin chetki qismlari albatta silliq bo'lishi kerak. Bundan hozir e'tibor beradigan bo'lsak, orqa qismi yaxshi silliq, yuza chetki qismlari ham va ustki qismida o'zi brend nomida anaqa qilingan o'sha qismi, mana brend belgilagan joyda g'adir budur bo'lishlar, boshqa narsalarga ruxsat beriladi, lekin
İçki kısımdaki naçinkali bo'ladigan boshqa bo'ladigan holatlarda naçinka qismlari ko'rinib qolmasligi kerak. Xo'p, endi Nestle brendi ostidagini ochib ko'ramiz. Bular konsistensiyasi hammasi o'zi ya'ni qattiq bo'lish kerak. Shikoyatlarga qo'yiladigan talablar. Mana bunda ham silliq ozgina burchak qismlarida sal g'adir-budur qism bor, lekin orqa qismlarda g'adir-budur bo'lishi ruxsat berilmagan. Xo'p, mana ustki qismida ham o'zini brendda, o'zini naqshi ostida naqsh berilgan, lekin yon taraflari silliq yaxshi ishlangan. Xo'p, 3-chi Roshin brendi ostida ishlab chiqarilgan qora shokoladimizni ahamiyat beramiz. Xo'sh, mana bunga ham ahamiyat bersak, ustki qismida o'zini brendini yozilgan holatda ishlab chiqarilgan va bunda ham ozgina yozuv qismlarida defektlar bor, lekin mana shu ustida yozuv qismlarida bu narsa g'adir-budur qo'shimchalar bo'lishi 3%gacha ruxsat etiladi. Xo'p, orqa qismi esa silliq bo'lishi kerak. Bundan ham orqa qismida ozgina teshcha va g'adir-budur qismlar bor. Xo'p. Ta'miga keladigan bo'lsak, o'zining shokolad ta'mini berish kerak. Boshqa hech qanaqa ta'mlari bo'lishiga ruxsat etilmaydi. Uy sharoitida yana bir tekshirishning usuli audio metod orqali bajarib ko'rib tekshirsak bo'ladi. Bunda shokoladlarni sindirib ko'rishimiz kerak. Ya'ni sindirganimizda xrustal dovush chiqish kerak edi. Sindirgan bitta bo'lak sinish kerak, maydalanib ketmasligi kerak. Sindirish davomida. Mana o'z dovushanoq chiqdi, o'ralib ketgani yo'q. Sinishi yaxshi. Xo'p, bunda ham sinishi yaxshi. Hech qanaqa o'ralib maydalanib ketgani yo'q. Uchinchisi Roshin brendi ostida ishlab chiqarilgan qora shokoladimizda. Ana bunda ham mana yaxshi. Hech qanaqa bo'laklarga bo'linmadi. Xo'p, hozir tekshirib ko'rganimizda, audio metod orqali tekshirib ko'rganimizda, uchinchi brendimiz ostida, uchinchisi Roshin brendi ostida ishlab chiqarilgan shokoladimiz xrust ovozi yaxshi eshitildi. Nestleda juda qisqa eshitildi. Krafersda esa Roshinga nisbatan pastroq xrust dovushi eshitildi. Xo'p, shokolad mahsulotlarimizni mana organik uy sharoitida tekshirib ko'rishdi, ko'rsatib o'tdik. Agar shokoladni sevib iste'mol qiladigan iste'molchilarimizga maslahat sifatida uy sharoitida mana shunaqa holatda tekshirib ko'rib baho bersangizda bo'ladi. Bo'lish jarayonida shokolad maydalanib, uvalanib ketmasligi kerak. Ko'rsatuvimizning avvalida 3 nomdagi shokoladlarning sifatini tekshirish uchun laboratoriyaga jo'natgan edik. Endi esa ularning natijalari bilan tanishamiz. Bugungi navbatdagi sifat nazorat bo'yicha savdo peshtaxtalarida aholi uchun sotilayotgan 3 xil turdagi shokolad mahsulotlari, chunki biz bilamiz, ayniqsa yosh bolalar ushbu mahsulotlarni juda ham sevib iste'mol qiladi. Bugungi xarid qilingan 3 xil turdagi shokolad mahsulotlarimiz Roshin, Krafers va Nestle savdo belgilari ostida ishlab chiqarilgan. Yuqorida ta'kidlab o'tgan ushbu shokolad mahsulotlarimiz aynan iste'molga yaroqli, buni sifati va xavfsizlik ko'rsatkichlari bo'yicha sanitariya xizmati qoshidagi laboratoriyalarda tahlil natijalari o'tkazildi. Ushbu mahsulotlar sanitariya gigiyena va bakteriologik laboratoriya tekshiruvlaridan o'tkazilganda amaldagi sanitariya qoida me'yorlari, ya'ni 036619 me'yoriy hujjatda belgilangan talablarga mos kelishi aniqlandi va ushbu mahsulotlarni iste'mol uchun yaroqli deb topildi.
Bizani kimyo-biologiya laboratoriyamizga 3 xil savdo belgisi ostidagi shokolad mahsulotlari olib kelindi. Bular Nestle, Roshan va Crafers nomli savdo belgisi ostidagi shokolad mahsulotlari. Biz bu 3 turdagi mahsulotni belgilangan me'yoriy talab hujjatlari bo'yicha sinovlarini olib bordik. Ya'ni biz bunda organoleptik va fizik kimyo ko'rsatkichlari bo'yicha sinovni amalga oshirdik. Birinchi mahsulotimiz Nestle savdo belgisi ostidagi shokolad mahsulotimizni organoleptik ko'rsatkichlari bo'yicha tekshirganimizda begona, tamlasiz, hidsiz, kakao dona dukkakiga xos bo'lgan hid tamga ega. Bu moddamizni quruq kakao quruq qoldig'ini umumiy miqdori bo'yicha tekshirganimizda 29.4% tashkil qildi. Me'yor bo'yicha 25% dan kam bo'lishi kerak emas. Ikkinchi ko'rsatkich bo'yicha, ya'ni umumiy yog' miqdori bo'yicha tekshirganimizda 29.3% tashkil qildi. Me'yor bo'yicha 25% dan kam bo'lishi kerak emas. Uchinchi ko'rsatkichimizda yog'sizlantirilgan quruq sut qoldig'ini umumiy massa ulushi bo'yicha tekshirganimizda 19.1% tashkil qildi. Me'yor bo'yicha 12% dan kam bo'lishi kerak emas. İkinci rakamlı şokolad mahsulotimiz yani Roshan savdo belgisi ostidagi şokolad mahsulotimizni organoleptik ko'rsatkichi bo'yicha tekshirganimizda bunda ham begona hid tamli aniqlanmadi. Kakao quruq qoldig'ini umumiy miqdor bo'yicha tekshirganimizda 51.7% tashkil qildi. Bu şokoladimiz yani qora şokolad yani sutsiz yoki aniq şokolad bo'lganligi sababli bunda me'yor 40% dan kam bo'lishi kerak emas. Bizda 51.7% chiqdi. Ikkinchi tartib raqamli mahsulotimiz, shokolad mahsulotimiz Roshan savdo belgisi ostidagi shokolad mahsulotimizni qora shokolad turiga kirgani uchun biz buni umumiy yog' miqdori bo'yicha va yog'sizlantirilgan quruq sut qoldig'ining umumiy massasi bo'yicha sinov amaliyotini olib bormadik. Uchinchi tartib raqamli shokolad mahsulotimiz, ya'ni Crafers savdo belgisi ostidagi shokolad mahsulotimiz organoleptik ko'rsatkichlari bo'yicha bu ham begona ta'm hidli aniqlanmadi. Kakao quruq qoldig'ini umumiy mas'ulishi bo'yicha tekshirganimizda 28.6% tashkil qildi. Yog' umumiy yog' miqdori bo'yicha tekshirganimizda 21.6% tashkil qildi. Yog'sizlantirilgan quruq sut qoldig'ini umumiy mas'ulishi bo'yicha tekshirganimizda 15.3% tashkil qildi. Xulosa o'rnida bu 3 turdagi shokolad mahsuloti, ya'ni Nestle, Roshan va Crafers shokolad mahsulotlarini barcha ko'rsatkichlari me'yor talablariga javob bergani uchun bu 3 turdagi mahsulotni iste'mol uchun yaroqli deb ayta olamiz. Guvohi bo'lganingizdek, namunalarning tahlil natijalari ijobiy ko'rsatkichlarni namoyon etdi. Laboratoriyaga topshirilgan shokoladlarning barchasi talab darajasida va iste'molga yaroqli deb topildi. O'ylaymanki, bugun ko'rsatuvimiz davomida o'zingizga kerakli bo'lgan talaygina ma'lumotlarga ega bo'ldingiz. Shu yerda dasturimizga yakun yasaymiz. Yana sifat nazoratida ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.